Bernardo Silva Real Madrid futbolchisi, do'stlar. Ha, bu rasman aniq bo'ldi. Florentino Perez Bernardoni Realga o'tishga ko'ndirgan va Fabrizio ham buni ijtimoiy tarmoqda e'lon qildi, do'stlar. Endi bir qancha savollar tug'ilmoqda. Xo'sh, Realning qaysi pozitsiyasida to'p suradi Bernardo? O'zi umuman Realga tushadigan futbolchimi? Hozir bularni sizlar bilan birgalikda tahlil qilamiz. Undan oldin kanalimga obuna bo'ling. Futbolga oid mana shunaqangi tezkor va ajoyib tahliliy videolar faqat bizning sahifamizda. Unda boshladik, do'stlar. Bilasizmi, do'stlar, bu dunyoda Florentino Perezdek bir ayyor inson, ayyor prezident bo'lmasa kerak. Hamma jahon chempionatini ochilish o'yini bilan band bo'lib turgan, hamma jahon chempionatini ochilish o'yini bilan chalg'ib turgan vaqtda Florentino Perez Bernardo Silvani olib kelyapti. Uning ayyorligi nimada, bilasizmi, do'stlar? Barselona bu futbolchiga allaqachon qiziqishni boshlagandi. Laporta uni jamoaga olib kelish uchun bundan ancha vaqt oldin kirishgandi. Biroq Florentino Perez ilib ketmoqda, do'stlar, va u endi Real Madrid futbolchisi. Xo'p, Bernardo Silva qaysi pozitsiyada o'ynaydi? Bernardo Silva, bilasiz, universal futbolchi, yarim himoyada ham, tayanch yarim himoyasida ham kerak bo'lsa va o'sha hujumda o'ng qanot vinger sifatida ham o'ynay oladi. Bu degani Rodrigo yil oxirigacha jarohatda, Mastantuono ketishi ko'p ehtimol aniq bo'lib ulgurdi va Bernardo Silva ko'p ehtimol Realning o'ng qanot vingeri sifatida, ya'ni o'ng qanot hujumida o'ynaydi va Realning keyingi mavsumdagi taxminiy hujumchiligi Kilian Mbappe markazida, chapda Vinicius Junior va o'ngda Bernardo Silva bo'lyapti, do'stlar, va bu ajoyib trio bo'la oladi. Agar Bernardo Silva Manchester City safidagi, Portugaliya safidagi ajoyib o'yinlarni ko'rsata oladigan bo'lsa va Realga ham tushadigan futbolchi. Umuman anchadan beri o'zi Realning o'ng qanotida bir yaxshi saviyali vinger paydo bo'lmayotganda, chap oyoqli o'sha Baledan keyin, Asensiodan keyin va mana Bernardo Silva keldi. Endi esa bu nozik nuqtani, bu kemtik nuqtani yopa oladi degan umiddamiz.